2023 yılda Buxoroda bolalar ishtirokida 39ta yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Ular 7 nafar norasidaning o'limi va 29 nafarining turli ko'rinishdagi tan jarohatlari olishi bilan yakunlangan. Kecha 18 mart kuni esa Qogon tumani hududidan o'tuvchi avtomobil yo'lida maktab o'quvchilarini olib ketayotgan avtobus va yuk avtomashinasi ishtirokida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Avtohalokat oqibatida bir nafar o'quvchi vafot etgan. Bugun ushbu holat ichki ishlar organlari hamda maktabgacha va maktab ta'limi vazirliklari mas'ullari ishtirokida muhokama qilindi. Tafsilotlar muxbirimiz Zilola Xudoyqulova lavhasida. Joriy yilning 18 mart kuni soat 10:30 lar atrofida Buxoro viloyati Qogon tumani hududidan o'tuvchi A380B avtomobil yo'lining 32 kilometri hamda 4R69 avtomobil yo'lining 6 kilometri kesishgan. Tartibga solingan chorrahada 1991 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi avtobus hamda 1984 yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvida bo'lgan yuk avtomobili ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'l transport hodisasi natijasida bir nafar avtobusda bo'lgan Qogon tumani 5 umumta'lim maktabi o'quvchisi og'ir tan jarohatlari bilan shifoxonada vafot etgan. Shuningdek, yana bir nafar o'quvchi og'ir tan jarohati olgan. 25 nafar o'quvchilarga birinchi tez tibbiy yordam ko'rsatilgan. Bugun mazkur hodisa viloyatdagi mas'ul idoralar, ta'lim muassasalari rahbarlari ishtirokida keng muhokama qilindi. Rayono, garono, ablono hammasi o'ziga yaxshi belgilab olsin. Bundan buyog'iga vazirlikdan ham alohida buyruq tushadi. O'zi bor normativ huquqiy hujjatlar. Bironta tadbirga Buranda taşkarıge, maktabı hududundan taşkarıdaki tadbirge çıkmaydı. Eğer tartıp bilen uşa normatif hukuki hüccetlerge doğru kılıp deyin çıkardı hafsızlığı, onu yolu kanat kılıp var kiladı, kim onu alıp var kiladı, hamasa anıp o benden kim çıkardı. Yig'ilishda so'z olgan viloyat ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i 2023 va joriy yilning o'tgan davrida bolalar ishtirokida sodir bo'lgan yo'l transport hodisalariga to'xtalarkan, har bir raqam ortida jondan aziz farzandlarimiz hayoti yotganini va ular kattalarning befarqligi qurboni bo'layotganini o'kinch bilan qayd etdi. Bolalar ishtirokida yo'l transport hodisasi mana shu 2 oy mobaynida 2dan 4taga oshgan. Mana shu 2 oyda 4ta holat bo'lgan. Ular ishtirokida o'lim bilan bog'liq, o'lim bilan yakunlangan hodisalar 2ta bo'ldi. 2 oy ichida. Tan jarohati bilan yakunlangan hodisalar 2taga 50%ga oshdi. Bugun shuncha gapirildi, kecha viloyat hokimimizni ham telefonda konferensiya qilib, hokimlarni tayinladi. Yana nomini aytmayman. Viloyat tuman hokimi chiqib, Milliy gvardiyadan bizdan yana 500 metr maskajdan shunday olib borib, avtobusga o'tkazib, o'qituvchilar chiqib, direktorlar chiqib, yana so'rab yotishdi. Yana qaysi tilda tushuntirishdi? Tartib qoida bor. 1 metrga bo'lsa ham ruxsat olib, o'sha xatini berasizlar, biz sizlarga сопровождениесini ta'minlab beramiz. U mashina avtobus bo'ladigan bo'lsa, texnik ko'rikdan o'tkaziladi. Gaz bilan yuradigan bo'lsa, boshqa bo'ladigan bo'lsa, haydovchisi nazoratdan o'tkaziladi, doktorlar ko'radi, ana keyin yo'lga chiqishi mumkin, sakrovajlanadi. Qayd etish kerakki, ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari tomonidan bu kabi holatlarni oldini olish borasida amalga oshirilayotgan profilaktik ishlarga qaramay, ayrim hollarda kattalar bolalar hayotini mana shunday xavfga qo'yishmoqda. Yig'ilish yakunida barcha darajadagi rahbarlarga hushyorlikni yanada oshirish va belgilangan tartib qoidalarini to'liq amalga oshirish yuzasidan qat'iy topshiriqlar berildi. Bu kun Zilola Xudoyqulova, Davlatbek Kamalov, Buxoro.